Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Diplom o'zi aslida, darajo universitet bo'lsa ham, aslida bir tinga qimmat narsa deb bilaman. 2000 dollar o'zi asli unga o'qigan odam 2000 dollar kamligini biladi. Shuncha pul topa oladi yoki shuncha tadbirkor bo'la oladi deb aytib bo'lmaydi. Hattoki biznesingiz inqiroz uchrab chiqadi. Ko'p talabalar yiqilgan talabalar bor, o'qishni tashlab ketgan talabalar ham bor. Tadbirkorlarni ko'paytirishganda infoseganlar deb aytilayotgan paytda TikTokdagi likillayotganlardan ancha yaxshi. Vau! Wow.